O'zbekistonda ilk bor ailesi imtihonidan 9 ballik natija qayd etildi. Behzod Mirahmedov xalqaro ingliz tilini baholash testidan 9 ballni qo'lga kiritdi. İsmim Behzod Mirahmedov. Shu 2015-yilda Aldizon o'quv markaziga asos solganman. Ungacha men o'sha Toshkent xalqaro Westminster universitetida bakalavr o'qiganman va Amerikada Tennessee Tech universitetida master's qilganman, Master's of Business Administration. Haqiqiy kuchli menda o'zimda bo'lgan istak shu o'qitishga, bo'lgan istak kuchlilik qilib 2015-yilda shu o'quv markaziga asos solib, hozir faoliyatimda shu paytgacha shu yerda davom ettirib kelyapman. Sekin-sekin o'sha kichkinaligimdan sekin hozir kengayish jarayonida bo'lyapmiz. Endi oxirgi yillarda men shu IELTS 9 ga ancha bel bog'lab aliga qilib qo'ygan edim. Shu narsani olsam, keyinchalik mana Xudo xolasa ko'proq odamga yordam beramiz shu IELTS zon orqali degan aliginsi niyat bor edi. Xudo xolasa bu yog'iga endi shu Men o'zi 2006-yildan boshlaganman. O'sha 18 yoshimda o'qishga kirish uchun bu birinchi. Keyin shu bilan magistraturaga 2011 mana oraqda 5 yil o'tdi. 2014-yil men o'qituvchilik qilishni boshladim IELTS'dan, ya'ni IELTS instruktor bo'lib ishlashni boshlagandan keyin 15-yildan boshlab 15, 16, 17, 18, 19 mana siz aytganingizdek, o'shanda yiliga 3-4 martadan bo'ldi. Hisoblasangiz o'shanda rostdan ham shunaqaga to'g'ri keladi. 15-16 martaga to'g'ri keladi. 19-yilgacha, ya'ni 2006'dan 2015'geçe 3 dona, 15'ten o yağı keyin yiliga shunaqa gaplar yurardi o'quvchilarning orasida. Misol uchun yozda topshirsa qiyin bo'larkan, qishda topshirsa oson bo'larkan deb. Endi biz ham u paytda yangi bo'lganmiz, IELTS sohasiga endi kirgan bo'lganimiz uchun har bitta o'sha sezonda topshirib ko'rib, bir sinab ko'rganman o'zim uchun deb o'ylayman. 2022-yil o'sha yoz oyida birinchi ratingdan birinchi 8.5 chiqqandan keyin ozgina menga katta motivatsiya bo'ldi-da. Shu bilan Ana endi bunisi keyingisida chiqib qoladi, bunisi chiqib qoladi deb sal ko'payib qoldi. O'zi odatda yiliga 3-4 martadan topshirardim. Asosiy topshirishim asosiy sabablari o'sha o'quvchilarga to'g'ri yo'nalish berish, hozirgi kunda IELTS testlari o'sha qanaqa savollari qanaqa o'zgaryapti. Asosiy maqsad shu bo'lgan, 9 bo'lmagan o'sha paytda. Aynan o'sha rating 8.5 chiqqandan keyin sal harakat kuchayib ketdi. Lekin baribir o'sha shok holatdan chiqib qolganim yo'q. O'sha holatda turibman hali ham o'sha kuchli bosim ostida. O'zbekistonda 9 darajani hech kim olmagan degan fikr bor o'zi IELTS instruktorlari o'rtasida o'zim aytganimdek bo'lsa fikrlar bo'lgan. Lekin kimlardir aytadi yo'q bo'lgan shunchaki ular aynan IELTS o'qitish bilan shug'ullanmagani uchun o'zini e'lon qilmagan piar qilmagan deyishadi. Keling shu haqda gaplashsak o'zi qat'i 9 olmagan hech kim olmagan deb qayergadir yozib qo'yishadimi yoki yozib qo'yilmagan-ku bu narsa? To'g'ri, to'g'ri aytyapsiz. Ya'ni bu data baza bor O'zbekistonda shu paytgacha 9 chiqqan chiqmaganini ko'rsatib beruvchi data bazalar bor. Bu data bazaga o'sha IELTS IDP rasman Britaniya konsul o'sha vakillari o'sha yerda test administratorlarida do'st bor. Bular misol uchun ko'rib shu narsani tasdiqlay oladi. Lekin misol siz aytayotgan gaplarni ko'pincha IELTS'da uncha tushunmayotganlar aytadi, asosan olgan oldin olgan boshqa degan narsalar. Shuning uchun ularga nisbatan hech qanday rasmiy gap bo'lmagani uchun uni misol uchun nima desa bo'ladi? Atkas qilish shart emas bu gaplarni. Biz o'zimiz bilan shu sohada ishlab turib, statistik ma'lumotlar ko'tarilgan O'zbekistonda hali ona tilisi o'zbek tili bo'lgan odam hali olmagan edi 9 shu yilgacha 2023-gacha. Endi bu narsani faqatgina kam sonli o'sha databazaga do'sti borlar biladi xolos. Bo'lmasa olgan bo'lsa statistika o'zgaradi, O'zbekistonda birinchi 9 qayd qilinadi, baribir o'zini bazasida bu narsa qo'shiladi. Endi oldin olganlar, oldim deganlar, endi yoki yana mashhur shaxslar bo'ladi, misol uchun palonchi olgan ekan, oldin deydi, o'zi u narsani bilmasa ham u haqida. Yo ikkinchisi, shunaqa endi afsuski biz ko'rganmiz shunaqaligilarida IELTS yoki chuqur tushunmagan uchunmi, o'ziga 9 sertifikat yasab olib Photoshopda shunaqa qilib men olganman deb hattoki o'sha oliy ta'lim sohasida ishlayotganlar o'zini xonasiga shunaqa sertifikatlar ilib qo'yganini ko'rganmiz. Bu narsalar men 2017-2018-yillarda shunaqa fake kanallar, fake IELTS sertifikatlarini endi fosh qilib bo'yicha ham shu kanal ochib o'sha narsani men ko'rsatib ketganman. Bolalarni, o'quvchilarni ongiga to'g'ri yetkazib berishdi shu narsani.
hamma ko'rgan narsasiga ham misol uchun shuni urmaslik. Bu axborotlarga olamda har xil fake newslar ko'p bo'ladi. Baribir shunaqa narsa, o'sha narsani tanqidiy fikrlashgacha boryapmiz. Mana shuni mevasi shu bo'layaptiki, bugun chiqqan misol uchun men o'zim olgan 9imga ham tagida fake deb yozishyapti-da. Shu darajada odamlar ongiga yetib bordiki, o'sha 9 mumkin emas. Kimda 9 chiqsa ham o'sha fake bo'ladi degan narsada. Hatto o'zim maliginimga ham yozishyapti endi. Shu narsani o'zgartira olganimdan ham xursandman. Odamlarning ongida haligi tanqidiy qarash bilan qarashdim. Masalan, uchun kimdir shunchaki mana men 9im bor desa ham, olganmi bu? Avval tekshirish kerak bundan degan birinchi kelib turgan fikr shu bo'layapti. Hozir yaxshi bu narsa, yaxshi tomonga o'zgarish. Shunchaki ishonib ketavermasdan. Shuni afsus bilan aytish kerakki, pastroq hisoblanadi. Afsuski, Afg'onistondan ham sal pastroqda turamiz ingliz tili daraja bilish bo'yicha. Buni jahon o'zi o'sha shunaqangi ofitsial rasmiy saytlarda ko'rish mumkin. Bu o'sha hamma narsaga qaraladi. Misol uchun testdan olinayotgan test natijalariga, O'zbekistonda misol uchun o'zbek tili qay darajada, misol uchun chetdan turist kelganda qay darajada, misol uchun oddiy odam bilan bir misol mana Dubayga borsangiz yoki boshqa davlatlarga borsangiz, ingliz tilida ko'chadagi sotuvchilar bilan ham muloqot qilib, qiynalmasdan keta olasiz-da. O'zbekistonda shu narsa ham ozgina oqsaydi baribir. Ya'ni ko'chadagi har bitta odam ham shu jahon tiliga aylanib bo'lgan bo'lsa ham erkin gaplashib, o'zini ligincini turistni o'shalik qila olmaydi-da baribir. Iloji yo'q rus tilida haligi gaplashishga. Bizda ozgina rus tilini ustunligi bo'lgani uchun ham o'zbek ingliz tili ozgina oqsaydi deb o'ylayman. Endi lekin xudo xolasa keyingi yillarda shu narsalar ham yaxshilanadi deb o'ylayman keyingi 5-10 yillikda. Ingliz tili o'rganish uchun yuqori motivatsiyadan ham ko'ra hozir o'sha tilga bo'lgan qiziqish birinchi o'rinda deb o'ylayman. Endi bilmayman, endi balki bir xil narsadir ikkalasi o'sha ingliz tiliga bo'lgan qiziqish birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Ya'ni u mana hamma o'sha nima desa bo'ladi, ko'rayotgan, siz qabul qilayotgan informatsiya ham ingliz tilida bo'lsa, o'qiyotgan kitoblaringiz, eshitayotgan o'sha podkastlaringiz, deymiz, boshqalar o'shalar ingliz tilida o, ya'ni o'zingiz qiziqqan ma'lumotlarni, o'zingiz qiziqqan narsalarni ingliz tilida o'sha hazm qilishni boshlasangiz, deylik, o'shanda ingliz tilini o'rganishingiz osonroq bo'ladi. Ya'ni bar motivatsiya desa ham bo'ladi. Ya'ni o'zingizni kerakse o'zingiz sohangizda yaxshiroq bo'lish uchun ingliz tilida ko'proq, masalan, yaxshi marketing menejer bo'laman desa, o'sha ingliz tilidagi adabiyotlardan foydalanib alay qilsa, yaxshi jurnalist bo'laman desa, o'sha ingliz tilidagi boshqa jurnalistlarni intervyularini ko'rish orqali ham yaxshilash mumkin. O'sha eng yaxshi yo'li deb o'ylayman, masalan, mustaqil ingliz tilini yaxshi o'rganish uchun. Endi ayni paytda hozir men asosiyligini ko'proq men bu onlayn marafonlar o'tkazib, ayniqsa karantindan keyin ko'proq o'quvchilarga O'zbekiston bo'yicha dars berishga harakat qilib turganim uchun ayni paytda guruhlarim yo'q, lekin katta ehtimollik bilan endi bu xabarlardan keyin talab ko'payib ketyapti, ochsam kerak. Va albatta, misol uchun o'sha IELTS zonda barcha o'qiyotgan talabalarimizni, boshqa o'qituvchilarimizni darslarida ko'proq qatnashib, o'sha talabalarni yig'ib iloji boricha bitta misol uchun 20 kishilik guruhga o'zim dars o'tgandan ko'ra hamma talabalarimizga iloji boricha ko'proq narsani yetkazib berish mening asosiy maqsadlarimdan bittasi hozir endi. Endi bitta narsa aniqlashtirish kerak, rating 9 ga chiqqani yo'q. Bu juda ham qiyin 9 olish. 8.5 ga chiqdi 2 marta. Ham Britaniya konsulligi ham ITP'da 8.5 chiqdi. Bu katta natija. Endi savolingizga javob haqiqatdan ham o'xshayotganida. Endi men o'zi asli 2001-chi rating 8 darajami 2017-yilda olganman, lekin shu bilan yana 7-7.5 ga tushib ketib, keyin bir yana 1-2 yildan keyin 8 ga chiqib, mana shunaqa yurardi. Siz aytganda endi bunga men hozir ko'proq 8-8.5 chiqayotganini sababi deb o'ylayman. O'sha yozda rating marafon o'tkazdirdim onlayn. O'quvchilar bilan birgalikda har kun o'zim esse yozishga majbur bo'ldim. O'shandan keyin birinchi 8.5 chiqdi. Shunda bildimki, men shu paytgacha o'sha o'zimni majburlab rating qilmagan ekanman. Mana o'sha 31 dekabrdan boshlab men o'sha bahorgacha 9 olaman deb o'zimga maqsad qilganimdan keyin har kun demayman, lekin haftada 4-5 kun rating bilan shug'ullandim har kuni. Endi haftada 4-5 kun, shanba, yakshanba kunlarini baribir oila bilan o'tkazishga harakat qilasiz. Shuni hisobiga deb o'ylayman. Ya'ni baribir orqasida shu mashaqqatlar baribir aralig'i bo'lib turibdi. Produktiv skilllar bor, o'sha writing bilan speakingda practice muhim, o'rni juda ham muhim. Ko'pchilik practice deganda reading, listening deb o'zini hadeb practice qilishni ham tushunadi. U narsa u receptive skill. O'z nomi bilan, ya'ni qabul qilish, ma'lumotni qabul qilishda siz reading bilan listeningda siz berilgan ma'lumotni qabul qilasiz, o'sha bo'yicha baholanasiz.
Uni yaxshilash uchun o'sha receptive skills yaxshilashingiz kerak. Ya'ni har bir praktis qilib o'rgandan ko'ra umumiy ma'lumotlarni qabul qilishda u yaxshilash kerak. Har kun maqola o'qish kerak ingliz tilida, har kun eshitish kerak, radio yoki podkastlar. Aynan endi yozishni kuchaytirish uchun endi Browning essayni o'qib, ko'chirib o'tirganingiz bilan undan foyda yo'q. Endi foyda bor, lekin kamroq. Asosiy foyda o'zingiz yozganingizda bo'ladi, o'zingiz gapirganingizda bo'ladi. Siz boshida bitta yaxshi fikr aytdingiz, maqsad o'qiz olish bo'lmagan, balki men tendensiyani ko'rmoqchi edim, dedingiz. Shu tendensiya, ya'ni imtihon olish tendensiyasi qanaqa o'zgardi yaqin 1-2 yil ichida? Bilasizmi, endi IELTS ham ichidagi savollar o'sha o'zini izlanuvchilari bor ularda ham, o'sha savol tusuvchilari bor. Bitta savol ustida 2 yildan o'tirishadi. U juda ham bir 5ta bosqichdan o'tib keladi. Bitta savol deylik o'sha haqiqiy testda olinishga ruxsat berilish uchun. Endi IELTS testini maqsadi bolalar kandidatlar, misol uchun o'sha oliy ta'limda ingliz tilida bo'layotgan oliy ta'limda o'qishga tayyormi, ma'lumot olishga tayyormi-da. Shuning uchun ingliz tilini eng misol uchun nima desa bo'ladi? Haqiqiy darajasini ochib berishga harakat qiladi. Shunda ham 100% shu narsani ochib bera oladi deb o'ylamayman. Lekin shu harakat tufayli haligi kundan kunga shu yildan yilga desak ham bo'ladi, savollar tabiatini, savollarni qo'yilishini, tuzilishini sal o'zgartirib boradi albatta. Misol xuddi o'zimizdagi DTM testlari savoliga ham o'xshab ketadi-da. Haligi 90-yil yillarda axborot nomalarini ko'rsangiz, qanaqa savollar bo'lgan? 2010-2005 dan buyog'i boshqacha, o'sha haligi matematikada ham ingliz tilida ham, misol uchun ingliz tilida faqat formulaga asoslangan edi bizda hamda. Sekin-sekin o'sha mutaxassislar ustida ishlab, shu bizga kerak o'zi biz o'zimiz. Mana test qilmoqchimiz kandidatdan deb turib, savollar endi IELTS da u darajada qattiq haligi DTMchalik butunlay o'zgarib ketmagan savollar, lekin bizga o'xshagan mutaxassislar shuni seza oladi-da, shundan kelib chiqib o'quvchisiga shu yo'nalishda olib kela oladi misol uchun. Endi men Amerikada birinchi yoshligimdan borganim uchunmi shunaqa fikr shakllanib qolganda, men 17 yoshimda borganman, 1 yil o'sha yerda oilada yashaganman. Keyinchalik magistratura qildim, working travel programmasidan borib keldim. Shuning uchun jamoaga nima desa bo'ladi, to'yinganman desa ham bo'ladi. Unchalik u darajada hali Amerikaga ketishga ochmasman. Endi oldin bormaganlarda shunaqa fikr bo'ladi ko'proq, qochib ketish kerak, surish kerak. Endi hamma yoqda ham tosh tarozi bor. Bitta bizda mas qiyinchilik, u yoqda ham bor qiyinchilik, boshqa bor. To'g'ri, rivojlangan davlat, balki misol uchun men oldin ham bu narsani aytganman. Misol uchun farzandlarni ta'limi boshqasi. Endi bitta ikkinchi tomoni ham bor, tangani tarbiya jihatdan chiqadigan joyi ham bor. Men to'g'risi u narsalargacha yetib bormaganman. Bu yoqda men o'zimning ishimni boshlaganman, Aldzonda faoliyat yuritib boryapman. Hozircha meni shu yerda ko'proq qissam qo'shyapman deb o'ylayman. Shu ta'lim degan shunga bolalarga ingliz tilini o'rgatishda boshqada shu narsadan hozircha xursandman. Uni biror narsa bir agar sharoit o'zgaradigan bo'lsa yoki nimadir o'zgarayotgan bo'lsa, balki fikrim ham o'zgarar. IELTS o'rganuvchilarni IELTS o'rganish davomida qiladigan 3ta eng katta xatosi. Yaxshi savol. O'sha shoshilish, IELTS bilan, ya'ni shoshilish deganda bitta narsani aytaman. IELTS bilan ingliz tilini boshqa narsa deb ko'rish. Bu birinchi xato. Ya'ni ingliz tilini to'liq hali o'rganmasdan turib, IELTS o'rganishga o'tib ketishligi IELTS bosqichi deb o'ylaydi. Ingliz tilini keyingi bosqichi deb o'ylaydi ko'pchilik. Bu narsa katta xato. Ikkalasi chambarchasi bog'liq. IELTS shunchaki test xolos. Siz umumiy ingliz tiliningizni yaxshilashingiz kerak baribir. Ikkinchisi, o'sha tasdiqlanmagan yoki o'sha unchalik to'g'ri bo'lmagan maslahatlarga uchish. Ya'ni mana shuni qilsang, shu 20ta so'zni yodlasang speakingdan 9 olasan yoki men bir idiomani ishlatsang buna bo'lasan deb turib, xuddi bitta formula bor degan narsani tushunib qoladi-da, bolalar shunga ishonib qoladi. Uchinchisi, o'zini ustida o'sha to'liq ishlamasdan, hali o'sha yakuniga yetkazmasdan test topshirish. Haligi ball past chiqib qoladi. Bunda endi o'qituvchilarning ham ozgina ligisi bor. Sen 7 ola olasan yoki 7.5 ola olasan deb ozgina noto'g'ri baho berib qo'yishi mumkin o'quvchilariga. Shu joyda men yana ko'p aytganman, IELTS instruktor bo'lishi mumkin, zo'r instruktor bo'lishi mumkin, lekin baribir ekzamener emas. Ya'ni o'sha imtihon oluvchi fikri boshqa, o'zi aslida. Shuning uchun bunaqa narsalardan ozgina cheklanish kerak, ya'ni o'quvchisiga konkret ball aytib qo'yishdan. Ya'ni sen shu ola olasan deb singdirib, shoshiltirib borsa-yu keyin 5.5 chiqib qolsa, hamma hayron bo'ladi-da. Shu narsa 3-xato deb o'ylayman menimcha.
o'zingiz tajribali IELTS instruktor sifatida IELTS o'rganuvchilarga beradigan uch tavsiyangiz? IELTS'ga vosita sifatida qarash kerak. Juda ham o'sha hamma narsasini tikib yormaslik kerak deb o'ylayman. Juda ko'pchilik uchun asosiy narsa deb bilib qo'yaryapti. Yengilroq qarash kerak. IELTS testi u darajada qo'rqinchli test emas. İkincisi ingliz tilini rivojlantirishda IELTS kursiga yozilib, IELTS kursiga borayotgan bo'lsa ham general english ustida ishlash davom etaverish kerak deb hisoblayman. Ikkinchisi, uchinchisi nima desa bo'ladi? Endi ishonchli manbalarda bilan ishonchsiz manbalarda farqiga bora olish yoki hech bo'lmasa shuning farqiga boradigan o'qituvchilarni topa olish. Yaqin kelajakda o'zingiz tajribalaringiz asosida o'z metodlaringiz asosida kitob yozish maqsadingiz. Endi kitob yozish deganda men haligi tradisional usulda kitob yozib, kitob chiqarishga unchalik qiziqmayman, gap ochig'i, lekin haliginda aytganimdek o'sha o'tgan yil o'sha 8.5 chiqishni boshlagandan beri writing ko'p ustida shug'ullandim, ko'p insholar yozdim o'zim insholarimni. O'shalarni bir to'plam qilib chiqarish niyatim bor. Asosan chunki nima juda ko'pchilikda biz ko'ramiz, baribir o'sha internetda 9li insho deydi, 8li insho deydi-da, hammasi ham to'g'ri o'sha ball berolmaydi, o'zi standartiga yaqin emas. Ko'p bir chet tillar tomonidan yozilgan, yodlangan gaplar yozilgan, shablon yozilgan. Biz uni farqiga bora olamiz, o'quvchi farqiga bora olmaydi. Shunaqa yozishim kerak ekan deb o'ylaydi. Shuning uchun o'sha insholar bo'yicha, writing bo'yicha shu narsani yetkazib berish uchun menimcha shunaqa to'plam, endi bu kitob bo'lmaydi, to'plam qilib qilsa bo'ladi. Endi shu intervyu oxirida o'zingiz odamlarga, umuman IELTS o'rganuvchilarga aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bormi? Nima deyish mumkin? IELTS o'rganuvchilarga IELTS haliginda aytgan narsam, ya'ni IELTSga juda katta bog'lanib, vosita sifatida qaramaslik, ingliz tili, umumiy ingliz tili o'rnini to'g'ri tushunish va til o'rganayotganda asosan rohatlanib o'rganish kerak. O'zini majburlab yoki qiynab ishlagandan ko'ra ko'proq o'ziga yoqadigan yo'nalishda ketsa osonroq o'rganadi. Maslahatim shu.